Alo, işte ben. Assalamu alaikum, ay yaxşı mısınız? Ve aleyküm assalam, rahmet. Tuğulgan kuniz bile aycan, baktımızda sağ salamat bulin, sizni yaxşı görəmən. Rahmet kızım, bereket tap. Aycan, bir narsan sizden sormak çiğdim. Ha, sonra. Hazır bir joyga borib kirishim kerak bo'lib qoldi. Ha. Uni ustiga qaynanamni ham qo'shni ayollar bilan boradigan joy bor ekan. Shunga nabiralaringizni 2 soatgagina sizning uyingizga tashab ketsam maylimi? Nima? Bilasiz, uyda yolg'iz qoldira olmayman. Nima? Nabiralaringizni 2 soatga qoldirib ketsam degandim sizga. O'tgan safar ham 2 soat deb 12 soatga yo'q bo'lib ketgansan. Oyi, nega unaqa deysiz? O'tgan safar birozgina ishlarim cho'zilib ketgandi. Uni ustiga nabirangiz sizni juda ham sog'ingan. Uf. Tezda boraman, kelaman, xo'pmi? O'zi bugun mazza qilib dam olmoqchi edim. Xafa bo'lmaginu, bolalaring uyimni boshiga ko'tarishadi. Ularning ortidan yugiraman deb tilim osilib qoladi. Oyi, unaqa demang, 2 soatgagina. Qaynonamga ham aytib qo'ygandim. Endi nima deyman hozir? Oyim bolalaringni olib kema, deyaptilar deymanmi? Boraman o kelama oyijon, iltimos. Uf. Bo'pti, opke, bir amallarimiz. Kelin ham oshxonadan bo'shamasa kerak. Tezroq 2 soatda qaytgin keyin. Xo'p, oyi, bo'pti. Bo'pti. Uf. Telefonni o'chirib qo'ysam bo'lar ekan. Uncha ham peshadam sho'rikina. Bodringa ham ta'mi yo'q, peshonami sho'ri bodringa ham o'tib qopti. Kelin. Ay kelin. Kelin. Ana. Qo'ymaysan-a. Mana. Mana qarang. Bu rasmda men qaniman? Yarim mo'g'amsan? Ha, nima qipti? Bu rasmni istoriyaga qo'yaman, Instagramga. Dugonalarim sizni ko'rishini xolamayman, ko'z tegadi. A, o'zing tushur. Nima qilasan meni ovora qilib? Unisi ham bo'lmaydi. Xuddi bir o'zim aylanib yurgandek bo'lib qolaman. Sizda yigitim borligini bilishsin-da. Hammana yarmiz bo'lsa ham boru. Mayli, mayli. Nima ham deymiz? Shu qizlarni tushunib bo'lmaydi. Qara, senda gapim bor edi. O'tir. Nima gap? Xullas, meni uydagilarim uylantirishmoqchi. Uydagilarimni sovchilikka yuborsam degandim. Shunga nima deysan? Jasur aka, qiziqmisiz? Sizga aytgandim-u, oldimda opam borladi. Opam turmushga chiqmaslaridan oldin qanaqa turmushga chiqaman? Opam xafa bo'ladilar-ku. Ha, endi taqdir shunaqa ekan deb chiqaverasan-da turmushga. Men hazillashayotganim yo'q. Uydagilarim meni bu yildan qoldirmasdan uylantirishmoqchi. Obbo, Jasur aka. Xo'p, sizni tushundim. Lekin meni ham tushuning-da. Men ham opamlardan oldin turmushga chiqolmayman-ku. Ha, endi opang ham uyda o'tiravermasdan bunda harakat qilsa bo'ladi-ku. Ko'cha-ko'yda sayrga chiqsin. Sovchilar kelayotgan bo'lsa, nos qilavermasdan birortasini tanlasin. Sen ham biz uchun harakat qilgin-da. Ammo nima qilyapman? O'zim ham opamlarga necha marta aytdim. Baribir foydasi bo'lmayapti. Ular oq otdagi shahzodasini kutyaptilar shekilli.
Hey, ovqatdagi shahzodalar ertaklarda ham yo'q. Shu opang rosa xayolparastda. Bu ketishda ikkimiz ham qiynalib qolamiz. Nimaga unaqa deyapsiz? Nima? Sevgimizdan voz kechamiz demoqchimisiz? Ey, mana shu oq eshak otni deb bizni sevgimizga ko'z tegadi. Bo'pti, Jasur aka, hozir shu haqda gaplashmaylik. Men opam bilan yana bafurja gaplashib ko'raman. Hozir yaxshi narsalar haqida gaplashaylik. Ha. Bo'pti. Gapir. Ey, opang qayerda hozir? Opam uydalar. Sabzarchi bo'tirgan bo'lsa kerak. Shu opang sabzi archib qop ketmasa bo'ldi-da. Bo'ldi qiling. Ketdik. Nariyo tomonlarga ham boramiz. Yur. Harbiyan kelin. Ha, salomat bo'ling oyijon. Nabiralarim hali turishmadimi? Kecha kech uxlashgandi. Kechasi bilan multfilm ko'rib, hamma yoqni yoyib tashashibdi. Juda erkalanib ketishgan oyijon. Bularga maktab ta'til bergan-a? Bir hafta ta'til berishgan. Menimcha bu ta'tilni bolalarga dars berib charchagan ustozlar o'ylab topgan bo'lsa kerak-a? Ta'tilni nima keragi bor? Kasbiri sevsang darsingni o'taver. Soati yozilsa puli ham ko'proq bo'ladi. Endi oyijon, bu narsa ularning qo'lida emas-ku. Ta'til butun davlat miqyosida bo'ladi. Davlat miqyosida deng. Demak, keksa nafaqaga chiqqanlar davlat odamiga kirmaydi-a? Ta'til bergandan keyin bizga o'xshaganlarni ham o'ylasin-da. To'g'ri aytasiz, oyijon. Mubina qo'ng'iroq qildi. Bozorda ishi bor ekan, bolalarni tashab ketar ekan. 2 soat qarab turing deydi. Hademi yetib kelishadi, chinga chuqular. Nima? Nabiralarimni aytaman-da. Vay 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 vay. Kela solib hamma yoni boshiga ko'tarishadi. Qo'yavering oyijon, bizni bola bilan o'ynab yurishadi. Ko'rasiz hali o'ynaganini. Sakrab o'ynaganda hamma yoq changib to'zib ketadi. Voy oyijonim ey. Yana meni nabiralarni yoqtirmasakan deb o'ylamang. Lekin bizi paytimizda boshqacha edi. Bizi oyimiz bilan dadamiz shunda qarasa qo'rqib turardik. Bularga qarash tugul gapirsang ham, urussang ham ta'sir qilmaydi. Vay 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 vay, hozirgi zamon bolalarini tushunmayman. Tug'ilishi bilan shu kattalarga hurmat degan narsa yo'q bo'lib qolgan. Xavotir olmang oyijon, mana ularga qarab turaman. Oshxonadagi bir ikkita ishlarimni tugatib oling, o'zim qarayman bolalarga. Oshxonada ish tugarmidi? Qarashasan, qarashasan. Nimadir deysizmi oyijon? Yo, o'zim. Ishingizni qilavering. Xo'p. Mana bodringlarni axlatga tashlang. Xo'p oyijon, hozir. Bo'ldi, yetadi. Meni reklama qilish shart emas. Qaddi qomatimni reklama qilishing jonimga ham tegdi. Undan ko'ra yur. Bu ana yerda magazin bor. Bir Sovg'a berasmi? Yo'q. Seni sovg'ang oldingda. Oyimga sovg'a olishim kerak. Aytdim-ku, bugun oyim tug'ilgan kunlari. Tug'ilgan kunlarini bugun deyapsiz-u, haligacha sovg'a tanlamadingizmi? Ha. Oyimga bir sovg'a ko'rib qo'yganman. Lekin bir aylanib chiqsak, hech kimga zarar qilmaydi.
Yo'g'e. Undan yaxshiroq sovg'a chiqib qolishi mumkin. Kiraveraylik-chi. Agarda mabodo senga ham beraman. Bo'pti. Menga bo'lsa mayli kiramiz. Lekin siz bitta odatingiz yomon. Qanaqa? Bitta narsani ko'rib qolsangiz, o'sha narsani boshqa joylardan ham aylanib, narxini surishtirib, keyin olasiz. Kamiga qayta-qayta savdolashasiz. Bekorgi odamni oyoq og'irgani qoladi. Menimcha, oyizga tanlagan sovg'ingizni ham yo'da narxini bilmoqchisiz, to'g'rimi? Qaraya. Savdolashib, tortishib olingan narsa halol bo'ladi. Undan keyin aylanganni nimasi yomon? Bir xil narsa ikki xil do'konda boshqa-boshqa narxda. Qaysi do'konga kirsak ham yaxshi variantini qidiraman-da. Aylanib yaxshisini topaman. Bo'pti, siz bilan tortishgan o'z foydasi yo'q ekan. Mana masalan, menga biror narsa yoqib qolsa, shartta sotib olaman. Aylanmayman ham, narxini ham surishtirmayman. Olaman, tamom. Shuning uchun sen kabi insonlar boy bo'lmaydi. Voy, xichamda bo'lmagan gap. A, bo'pti, xo'p, yur, ichkariga kiraylik. Ketdik. Jim. Faqat 2 soat. Oyjon, balki sal kechikarman. Yo'q. Umuman iloji yo'q. 2 soat xolos. Bilasan, qon bosimim oshib ketadi. Bolalaring uni ustiga to'palanchi. Xo'p. Harakat qilaman, Oyjon. Harakat qilma. 2 soatda kel. Gap tamam va salom. Bo'ldi, bor. Mayli, bitta duo qiling. Ilohimin, yaxshi bo'l. Opajon, ozgina o'tirsangiz bo'lardi. Yo'q, keyingi safar boradigan joyim bor edi. Zarur ishim bor deyapti-ku. Bo'pti, bor. Mayli, jo'na. Mayli, yaxshi qoling. Mayli, opajon. Qani hammanglar xonalarga chiqinglar-chi. Buvi choy ichkim kelyapti. Senga yugur borib choy olib kel beraman, a? Yugurmasangiz yurib borib keling. Voy tirmizaga. Bor. Hammang xonangga jo'na. To'r o'rningdan. Bor. Mana senga, mana. Tazirini berdim, a? Voy yurtasan, yurtasan. Mana senga. Mana. Ey, xudoim, ey. Mana. Bu joyiga. Tur yuqul hamming. Yuqul dedim. Et. Et sellarni qara. Chu, mana senga. Ey bore. Voy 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 voy. Ey, bo'ldi qillaring. Bo'ldi qillaring. Do'sir do'sir do'pir do'pir. Jonimga tegib ketdilaring. Ey, sen kattasan, singillaringga qarasang bo'lmaydimi? O'yinchoqlarni joyiga qo'y. Ey, nima qo'yma? Ey, xudoim, ke o'zimga. Voy, onalaring qachon keladi? Men yotib olsammi? Mana senga. O'yinchoqni joyiga qo'y. Tez, yostiqni ham joyiga qo'y. Ol dedim. Tez. Bo'ldi qillaring, bo'ldi qillaring. Ey, xudoim, ey. Mana senga. Var, keleyenge. Mene senge. Buzi, karnım açaldı. İ. Karnın açsa kakaya. Bıptı mı? Kök bırak sakıragin. İ. Vay kelen, bollarga karaş var ey. Mene senge.
Shunaqa gaplar. Ha, shunaqa degin. Unda yaxshi. Chiroyli joylar ekan-a. Qayerga o'tiramiz? Yur, ana yerga o'tiramiz. Menga ham ma'qul, yuring. Kimga qarayapsiz? Ha? Opam bilan pochcham. Hozir so'rash kerak. Voy, to'xtang. Bormay qo'ya qoling yonlariga. Agar hozir siz borsangiz, men ham shu yerdaligim bilib qolishadi. Men uyalaman. Jim o'tiraveraylik shu yerda. Yo, yaxshisi bu yerdan sekin chiqib ketaylik, Jasur aka. Nega uyalasan? Axir, ular o'zimni opam, pocham bo'lsalar. Voy, baribir g'alatida. A pocham ham juda yaxshi inson bo'lsa. Yur, undan ko'ra seni opam bilan tanishtirib qo'yaman. Yo'q, uyalaman deyapman-ku. Qanaqasiga tanishaman? Axir, to'yimiz ham bo'lmagan. Baribir xijolat bo'laman. Yaxshisi ketaylik. O'zi endi keldik. Xo'p, lekin opangiz oldiga bormaysiz, xo'p? Bo'ladimi? Menimcha ularga ham xalal bermaganimiz yaxshi. Ha. Shu pochchamga besh ketaman-da. Zo'r inson. Sizam shunaqa bo'lasizmi yo to'ydan keyin meni uyga qamab qo'yasizmi? Yo'q, biz ham chiqib turamiz aylanishga. Faqat oilaviy. Yaxshi. Qiziq. Opam bolalarni qanaqa qaynonalarga tashab kelgan bo'lsa? Qaynonalar shunga odam bo'lsa kerakdi. Jasur aka, keta qolaylik. Muncha xijolat bo'lasan? Buyurtmamiz hali kelmadi. Bemalol o'tiraver. Bo'ldi, baribir ko'rishgani yo'q. Voy. Voy boshim. Tashab ketma bolalaringni dedim. Etishmadi. Voy, qandoq kunlarga qoldim. Voy, bugun dam olmoqchi edim. Men yedini, men ol. Voy, sizga nima bo'ldi? Mana senga, mana. Chetga o'tchi hammang. Mana senga. Jim o'tir. Qayerda qolib ketdingiz? Nima balo? Kanada chegarasiga ketdingizmi? Voy, oyjon. Qo'shni ayollar bilan rosa gap sotishibman. Bir ikkita taomni retseptini so'rashdi. Ularga hammasini tushuntirgunimgacha qolib ketdim. Voy, so'ramay ketsin-a shu topda ya. Voy, boshim og'riyapti. Voy, bular nima qilar? Na urganga ko'nadi, na so'kkanga ko'nadi. Voy, xudoyim. Jim tur. Ey, urushma. Shoshma. Bo'ldi. Qani hamma mehmonxonaga chiqib tez-tez. Bo'l. Ana ham dadanasi chiqarishadi endi. Ey, baqir chaqir qilmalaring. Voy. Bo'l, bo'ldi, bo'ldi. Endi bunisi boshladi. Olay. Xo'p, oyjon. Bo'ldi, bo'ldi. Oyjon, hozir tushlik tayyor bo'ladi. Tusharsiz-a? Voy, boring, bolani ovqatlantiring. Xo'p. Bo'ldi, osonmi? Ha. Voy, xonamga kirgani ham holim yo'q. Voy. Kelini yoz qotamiz. Mana senga. Ye? Jiyanlarim kelibdi. Qani, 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 qani. Mana. Voy. Mayli. Mayli, men kiyimlarimni almashtirib chiqay hozir tushib. Ovqatni ko'ramizmi?
U Solomon. Ko'rilikchi? Ana. Pishib qopti. Bu jonisini chaqiramizmi? Ovqatga chaqiramiz. Assalom bilan. Voy, shakar bor aka. Voy. Endi buvim o'ldiradi. Nima qilishyapsan? Bu jon bizga cho'pchak aytib bering. Voy, o'zimi cho'pchagim chiqib yotibdi. Cho'pchagini ertalab oying menga aytib ketgan. Bo'lmasa biz sizga cho'pchak aytib beramiz. Yo'q, kerak emas. Bor, meni tinch qo'yinglar. Voy. Oyi. Ha. Qani boringlar. Voy. Oyjon, yuzingizga nima bo'ldi? Nima bo'pti? Voy toba qildim, qo'rqib ketibman. Nima qildi yuzimga? Voy toba, xuddi ampamaga o'xshab qopsiz. Ey, senlarni ishingmi? Voy oyjon. Voy shuntakalar nima balo qilib ketishdi ya? Yuzimni artgan bu narsa olib keling, boring, kulmasdan. Hozir oyjon, hozir. Voy, bularni nima qilsam bo'ladi ya? Oli, oyijon, oli. Yaxshiroq arting. Voy. Meni yuzim senlarga rasm daftarmi? Voy, kelin degan qaynonam ustini qaradimi? Kulishini qarayman. Voy, kechiring oyijon. Yana oling, yana. Voy, o'zi ovqatga aytgani chiquvdim. Voy, boring, ovqatingizni tayyorlang, qornim ochib ketdi. Ha, kuling endi, kuling. Bo'ldi, ajoyib bo'ldi. Sizga xo'p mazah bo'ldim, ha? Voy, xudoyim, ey. Keling, oyijon. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi? Ha, yaxshi, rahmat. Oyi, tushlik payti uxlamasdingiz-ku? Menga o'xshab 5-6 ta nabirali bo'lgan, keyin gaplashamiz. Bu bolalar bir deganda uxlatishadi. Bular juda ham erkatoy bo'lib ketishibdi-da. Nimasini aytasan? Hozirgilar qanaqa hayronman. Biz kattalar kelsa, oyoq qo'limiz qaltirab burchakma burchak yurardik. Bular kattani ham, kichikni ham bilishmaydi. Opam bolalarini bu yerga tashlab ketgan ekanlarda. O'zlari esa kafeda pochamlar aylanib yurishibdi. Opang ko'rdingmi? Kafeda bir tanishim bilan o'tiruvdim.
Pochcham bilan opam kirib kelishdi. Voy, aldoqchi. Opa, menga zarur ishlarim bor degandi-ku. Bolalarim yolg'iz qolmasin, qarab turing degan edi. O'zlari aylanishga ketibdi-da. Balki u bu zarur ishlarini bitirib, keyin kirishgandir. Mayli, qo'yaveringlar, oyi. Aldamasdan to'g'risini aytsa yo'q dermidim? Balkim uyalishgandir. Indamang. Shakarni ham oling. Hozir ajon. Indayman, nimaga indamas ekanman? Uyaladigan joyi bormi? Ikkita bolasi bor. Ularni ham birga olib ket. Mana shakar ajon. Oyimga nima bo'ldi? Bilmadim. Piyola yaxshi chayilmaganmikan? Yo'q, hammasini tozalab yuvib qo'yganman. Men boya shakar idishini to'ldirib qo'ydim. Shakar to'ldirdim deysanmi? Qanaqasiga to'ldirasan? Shakar tepada turdi-ku. Oya? Nimaga unaqa qilasan, oyijon? Oyijon, salatim tayyor bo'ldi. Tamini bir ko'rasizmi? Tuzlar joyidamikan? Bir ko'rib bering. Siz ham oling. O'zi tuzim chiqib turibdi. Ustimdan kulyapsizmi? Bolalardan tuzni sal narroqqa qo'ymabsiz-da? Uzr, oyijon. Uzrdan bu yog'iga o'tmas ekansiz-da. Bo'pti endi, yeb keyin aytaman. Xo'p, oyijon. Mana oshxonada ishlarim bor. Ha, shoshmang. Ha, oyijon. Erizga telefon qildingizmi? Ishdan kelib qolar ekanmi? Ha, qildim. Sal kech qolar ekanlar. Ishlari biroz ko'payib ketibdi. Bo'pti, boravering. Xo'p, oyijon, mayli. Ko'rarsiz-a tamini. Tuzini ko'rarmishman. Endi kenayimda ham ayb yo'q. Hamma ayb bo'ladi. Oliye. Yiyman. Qanday ekan? Yaxshi ekan. Oling sizlar. Shirin ekan. Ola qoling. Voy. Ishtaham bo'ldi-ya. Opangam ja kechikdi-ya. 2 soatga deb tashab ketdi. 2 soatga. Nima bo'ldi? Nima qilding? Nimani portlatding? Ha? Gazni portlatdingmi? Nimani portlatding? Uyimga o't qo'yib yuborasanlar-ku bunaqada. Paketni portlatdim. Et topgan qilig'ing qursin. Kap katta qiz qilayotgan ishingni qara. Yuragimni yoray deding-ku. Gazni portlatdimmikin deb o'ylabman, ha? Gazni portlaydim, bu. O'chirib vazina. Portlatib ko'rmoqchimisan? O't buyoqqa. Bo'ldi, bora qoling. Shu oshxonadan chiqmaysiz. Xo'p, oyijon. Bolalarga ko'z quloq bo'lib turing. Bir nimani boshlashmasin.
Voy oyjon, bir daqiqaga qo'limni yuvishga chiqqandim. E chiqmang shu oshxonada bo'ling. Xo'p oyjon. Xo'p. Ko'zim oldida bo'lgan. E qitmir. Olan esimi işlaşıyor var ki menge itibar vermeyi. Yok ya oya. İş kılıp o şey geplaşıp yuradigen kızın yakşı mı? Kanaka, oylası taglik tüglü mü? Kanaka? Yakşı oyladan. Fakat bitti muamma bu arada oya. Nima muamma? Sevgen kızım yerge teymegen opası var. O hala turmuşge çıkmagen. Hmm. Siz ise beni uylantıramen diyemiz. Şunu oylayıp uyumge yet olmayıp ben. Endi uylanadigan yoshdasan bolam. Bu yil uylanmasang bo'lmaydi. Endi sevgan qizingni opasiga kelsak, uni ham baxti ochilib ketar? Balki. Bu yoq bir gap bo'lar. Telefondan bo'shigan bo'lsang, opangga qo'ng'iroq ber. Gaplashay, mana bularni olib ketsin. Boshim ortvarishdi. Yana bir soat o'tirsa, jinni bo'lib qolaman. Qil tez opangga. Aylantishga ketarkansan, ha bolalaringni ham olib ket. Yo bo'lmasa qaynonangga tashab ket. Men ham qarab o'tiribman-u mana nevaralarimga. Qarisi o'ladimi qaynonasi? Unaqa demang, oyi. Bular ham sizning nevarangiz. Bo'pti, ko'p gapirma, ber. Alo. Labbay oyjon. Mubina? Eshitaman oyjon. Ha, qanaqa odamsan ha? Ertalab chiqib ketgansan. 7 soat bo'ldi-ya. Bu bolalaring meni uyimda 3-chi jahon urushini boshlab yubordi. Vahima qilmang oyjon. Nimaga vahima qilmas ekanman? Hozir boraman oyjon. Meni aldashga nima haqqing bor? Menga zarur ishim bor deb ering bilan aylanib yuribsan ekan-u? Tez bolalaringni olib ket, hozir bir nima qilib qo'yaman. Xo'p, oyjon. Bo'l. Qattiq gapirmasang, gap ta'sir qilmaydi bunga. Aylanib yurganmish. Voy, qon bosimim oshib ketdi-ya. Madad. Kep qolar oyi. Hali beri kelishi gumon. Keladi, keladi. Xavotir olmang. Qizlar, bolajonlar. Qayerdasizlar? Voy, juda ham sog'indim. Qizlarim, juda ham sog'inib ketdim. Tezda chiqinglar, xo'pmi? Ustlaringizga kiyib. Hozir. Tez bo'linglar. Assalomu alaykum, oyi. Keldingmi? Uzr, ozgina kechikdim. Ozgina emas, anchagina kechikdim. Yaxshimisiz, opajon? Yaxshi, rahmat. Ha, qovog'ingdan qor yog'yapti. Boya telefonda gaplashganimizda xo'jayinim yonimda edi. Gaplaringizni hammasini eshitdilar. U yerga qaytib bolalarni olib borma dedilar. Xizmatga tuhmat ekanda, ha? Qani chaqir eringni bu yoqqa? Oyjon, kerak emas. Kiyovizni felini bilasiz. Sal narsaga arizlab qoladilar. Men nima dedim? Bor gapni aytdim, bolalaring to'palonchi. Taltay turib olgansizlar. Qon bosimimni oshirib yubordi-ya. Bilaman oyi. Uzr. Mabodo biz tug'ilgan kuningizga kela olmasak, uzr. Xafa bo'lmang. Yana xabarlashamiz. Ketdik qizlar. Opajon. Kema sen, kema.
Tug'ilgan kun dasturxona tayyor. Lekin hech kim yo'q. Senga gapiryapman. Joyiga qo'y. Yedimmi? Qo'y joyiga. Voy. Ol. Voy boshlarim og'rib ketdi. Hey kelin. Tug'ilgan kuningni yolg'iz. Nabiralarni kulgisisiz o'tishi qanday yomon ekan. To'polonchi bo'lsa ham har birini o'zini o'rni, o'zini qadri bor ekan. Nega ularni xafa qildim? Oye. Oye. Ha? Voy. Uxlab qopsiz. Ha. Charchagan bo'lsangiz xonangizga kirib dam izib oling. Ha, yo'q, charchaganim yo'q. Biroz ko'zim ilinibdi. Oye, charchabsiz. Bemalol dam izni oling. Uxlamayman, bolam. Opangga qo'ng'iroq qilgan. Telefonlariga gudogam ketgan yo'q. Uf. Opangni xafa qilib qo'yganimga tug'ilgan kunim ham tatimayapti. Birov opangni uyiga o'tib kelamizmi? Mayli oyi, istasangiz qiz yetib borib kelamiz. Ha? Borib kela qolaylik. Bo'pti oyi. Surpriz! Oyijon! Voy! O'zlari keldilar, oyi. Voy, o'zim o'rgilib ketdim. Ojon! Voy! Sizlarni xafa qilib qo'ydim deb endi o'zim uylarga bormoqchi edim. Voy, nega xafa bo'lamiz? Shunaqa kunda kelmaymizmi? Qani, xush kelibsizlar. Kelinglar, o'tinglar.